Voy, namuncha uyquni yaxshi ko'rasiz, kelin. Quyosh chiqqani nechida edi? Uzr, oyijon, ko'zim ketib qolibdi. E, ko'z ham o'sira ketaveradigan a. Qarang, qaqillab ikki martalab nonushta qilib bo'ldi. Kechiring, oyijon. Nima bo'lyapti? Yana sanmi? Onasinikiga haydab yuboraymi? Ona dakansa uxlab keladi. Ketasanmi? Ey, qayerqa haydaysan? Qancha pul sarflab olganman. Xizmatimni qilsin. E, yoqmasa bir og'iz ayting, ona, onasinikiga haydab yuboraman. Xotin topiladi, ona topilmaydi, ona. O'zingni bos, yur bolam. O'g'li sher, ona. Sen shersan, shersan bolam. Baliq bo'laymi, dengiz bo'laymi, gulim? Odam bo'ling. Endi mani to'g'ri tushungin. Onam bilan oldin urushib qo'ymasam bo'lmaydi. Kechira qolgin. Aybingizni yuvsangiz kechiraman. Bo'ldi. Mana shu bilan yuvilib ketadimi? Yana bitta qo'shing, yuvilib ketadi. Ha, o'lsin, ha, yuvish ham qimmatga tushib ketar ekanda, ha, mana. Namuncha ovqatingiz bemaza? A, mundoq bir yaxshiroq ovqat pishirsangiz bo'lmaydimi? Kechiring, oyijon, ko'rmay qolibman, kuyib ketib qoldi. Onasinikiga borib ovqat qilishni o'rganib ketsinmi, ona? Haydab yuboray, ona, mana shu safar narsalaringni yig'ishtirsan. Ey! Ne haydab yuborasan? Bitta ovqat kuydirganigami? Yur, oldimga tush. Voy, ona, mana shu safar haydab yuboray. Oldimga tush deyapman senga, o'zingni bos. Ona святой. Святой. Siz o'g'li sher, ona. Sen shersan, o'zingni bos. Sen ovqating dunyodagi eng shirin ovqat, gulim. Oxirigacha yeysiz. Bo'ldi, dakansa yema, kechirsang bo'ldi. Onam oldida urushib qo'ydim, xafa bo'lmagin. Restoranga olib borsangiz kechiraman. Ha, bo'ldi, olib boraman onasini ham, suyuq ovqat ham yeb kelamiz. Sen ovqating restoransiga deyman, bitta yeb ko'r o'zing ham. Ko'rdingmi, даже o'zing ham yemayapsan, gulim. Gapirmayman deyman, lekin dangasasiz, mana yaxshilab artmagansiz, hamma yoq chip chip. Oyijon, boya hamma joyda artib chiquvdim. Yana nima bo'lyapti, ha? Onangning uyini changini artging kelyaptimi, ha? Siz aralashmang, ona. Endi bekor o'tirmaysan sen. Nima qilaman? Беговой дорожка da yugurasan. Singapur brendidan немецкий беговой дорожка заказ qilib qo'yganman, originalidan. 130 kilogacha ko'tarar ekan. Ekranda hamma ma'lumotlar ko'rsatib turadi, qancha kaloriya ketkazganigacha. Bluetoothga ulab bemalol qo'shiq eshitsang ham bo'ladi. Hozir Uzum marketda 70% gacha aksiya ketyapti ekan. Tarozi ham qo'shib berishyapti ekan sovg'asiga. Shahar bo'yicha установка xizmati bor ekan. 1 yil garantiyasi bilan berishar ekan. Semirib ketyapsan. Sanga jazo беговой дорожка. Bu jazomi, mukofotmi, bolam? Bu reklama, ona. Sani figurang dunyodagi eng ideali. Kechira qolgin, gulim. Kechirmayman. Kechira qolgin. iPhone 7 Pro Max olib bersangiz kechiraman. Bo'ldi, men hozir borib iPhone 7 olib kelaman, xo'p? Ha, святой? Hamma gapni eshitdingizmi, ona? Onani oldida shersiz. Xotinni oldida qo'yan bo'lib qolar ekansizda. Uyaltirmanglar. Sevamanda, sevadida.